Едем далее. Следующий поединок. Весовая категория. Саксон Учу, тут 20 килограмм. Первый в октагон. Добро пожаловать. Шири угол. Мухаммад Кодар Нематуллаев. Навадаги Джейн. Так, сон тор килограмм я сегодня вазан пэпэс. О, бринчо вазан пэпэс, да? Доставали октагон ге. Я набор юртошима. Дзах вало это да. Ольдяй не бойче спорт устали ге ном зот. Фирус. Мамадиёров шогурда. Второй ки рекорд еге болген Мухаммад Нематуллаев чыкен. Октагонга Нодар Ахаджонов көтерілді. Демек қызы бұршекке 22 өште Амджамбаты қорғон тепеден. Бекзат Джиянов Нұрсултан Розыбаев шоғырты. Озбек Патриот Ахмат Озбекистан клуб азосы. Нодар Ахаджонов шықпыз мұқты. ITFC промоушенде ол жеңілерін өткізіп өткен асосан ол жеңілерін өткізіп өткен ва яқында өзге қосы реванш болып өтеді Зафар Раджабов томына дайылен өткен үшбу спортшы үшбу жәнчі жиросы да Нодар Ахаджонов.
закончил с бойцами. Первый синий угол, ему 22 года. Тренер Фируз Мамадьоров. Он кандидат мастера спорта по рукопашке. Профрекер, Олд Таджайн, Торта Голова, представляющий спортивный клуб Фируз Файтиза Мухаммад и Пойдет 22 года. Тренер Биг Сочиянов. Он кандидат мастера спорта по ММА. Профрекер. Едзачайн. Бештарова. Представляющий спортивный клуб Нурсултан Тим Анджон Курхон Пипа. Нотер. Jang boshlandi. Oh, qanday hakik bilan boshlashga harakat qilib ko'rdi-yu, ammo qopqonga tushdi. Darhol yon taraflama nazorat. Va mana bunday hammer fistlar, og'ir zarbalar endi 84 kg. Aslida yengil vazn emas, bo'g'ishga harakat qilib ko'radimi? Ahadjonov urinyapti. Mana shu yerning o'zida bo'g'sa bo'ladi. Baza kurash. Va qo'li orqali hozir bo'g'ishga harakat qilmoqda Ahadjonov. Back mount holatiga o'rnashib olishga harakat qilib ko'rdi. Ikkinchi urinish va bir oyog'i qanday kuchli zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Ahadjonov yana hammer fistlar ortidan to'xtovsiz zarbalar yo'llayapti. Qorin qismiga zarba bermayapti, nafas olishga imkon bermayapti hozir Ne'matullayevga. Va gard holati yuzaga keldi. Ground and pound. Oh, o'dirib tashladi va yana hammer fist o'tyapti. Yon taraflama nazorat. Hali 3,5 daqiqa vaqt bor. Mount holati juda qiyin vaziyatda hozir endi. Ne'matullayev juda ham qiyin vaziyatda. Mana bunday bo'g'ish. Oh, qanday qurib solingan qo'l orqali tekshiryapti. Oyoqni ham chiqarib olish qiyin. Qulib mustahkam solingan. Diqqat bilan kuzatyapti. Izzatilla Sharipov. Oh, nahotki chiqib ketsa. Nahotki chiqib ketsa, ammo imkon bermayaptimi? Yo'q, chiqib ketyapti hozir. Ne'matullayev chiqib ketyapti, ammo darhol vaziyatni ya'ni eski holatga qaytarmoqda. Va juda og'ir vaziyatda qo'lni ham bog'lagan. 2,5 daqiqa urish kerak ekanligi uqtirilyapti va zarbalar yo'llanmoqda. Qulib solingan. Va zarbalar yo'llayapti. Bir qo'li bog'langan. Hozir ikkinchisini ham bog'lashga harakat qilib ko'radi va undan so'ng zarbalar yo'lladi. Oh, kuchli hammer fistlar o'tyapti barchasi. Tinmasdan. Chuqur himoyada emas, qo'llari bilan himoyalanyapti. Izzatilla Sharipov bunday vaziyatda jangni to'xtatmaydi, ammo qiyin holatda.
belning ort qismiga tizada zarba yo'llayapti. Hozir ammo taslim bo'lmayapti. Plus solingan to'xtamasdan ana shunday zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti. Vaziyatni yanada qulaylashtirishga harakat qilmayapti negadir-a? Va Ne'matullayev aylanib oldi. Ammo darhol yana eski holatga qaytarib olib keldi. Juda qiyin holat Ne'matullayev. Qanchalik chiqib ketishga harakat qilmasin, ammo iloji bo'lmayapti. Yana bir gard ortidan Mount holatini yuzaga keltirishga harakat qilyapti. Va bo'ldi. Endi qiyin. Amir Fislar taslim bo'lmayapti. Qoyir xarakteri bor Muhammad Ne'matullayevni. Va bo'ldi, jang yakuniga yetdi. Jang yakuniga yetdi, qadirli do'stlar. Jang kechasi. И в этом поединке победу одержал боец, представляющий Нур-Султон Тим Андыджон Коргонтепа Нодар Ахаджона. Vayna Muzaffar Rajabovning fikriga ko'ra Nodir Ahadjonov revansh o'tkazadi tojikistonlik raqibiga. Hozir biroz ismi yodimdan ko'tarildi, ammo revansh bo'ladi va albatta ajoyib jangchimiz Nodir Ahadjonovda imkoniyat bo'ladi vaziyatni o'nglash, chunki o'sha jangda ham